Siz hozir ham o'ylaysiz Minecraftni yosh bolalar uchun o'yin deb, ammo lekin adashasiz. Ammo lekin buni ko'rgandan fikringiz o'zgarib qoladi. Ya'ni bu gigant Alex. Buni ko'rgandan keyin qo'rqib ham ketasiz. Unda bo'lsa videoni boshlashdan oldin kanalimizga obuna bo'lib like bosing. Qulayroq joylashib o'tirib oling, unda bo'lsa videoni boshladik. Bir kuni bir o'yinchi oddiygina kichkinagina orolda spawn bo'ldi. Keyin esa o'yinchi hamma orolni hamma yoqini tekshirib chiqdi. Keyin esa daraxt chopishga o'tdi. U verstoqdan bitta qayib yasadi-da, keyin esa to'g'riga qarab ketaverdi. Keyin esa oldidan bitta okeandagi anaqa maxluqlarni qasrini topdi. Keyin esa uning yonida orol chiqdi va orolni har yonini tekshirib chiqdi. Keyin esa u sayohatga chiqdi-da, keyin esa u gigant Alexni birinchi marta ko'rilgan joyga keldi va o'ylab qoldi. Keyin esa o'ylagandan keyin orqasiga qaytmoqchi bo'ldi va bu yoqda ham o'ylab qoldi gigant Alexni joy bor deb. Keyin o'yinchi yomg'ir yog'gan bildi-da, keyin esa tosh kovlashga tushdi. Keyin ko'p tosh kovlagandan keyin bitta topor yasab oldi va bitta uy yasamoqchi bo'ldi. Keyin esa u haddan tashqari tez uy yasamoqchi bo'ldi va keyin daraxt chopdi. Haddan tashqari ko'p daraxt chopdi, keyin hamma yoq qop-qora bo'lib qoldi. Uni o'yinchi sezmadi. Keyin esa uy qurishga tushdi. Keyin esa tomini qurdi. Ustki qismi, pastki qismini qurdi. Keyin esa tomini ozgina joy bor edi, uni ham qurdi. Keyin esa o'yinchi bilib qoldi hamma qop-qora bo'lganligini, chunki unda tumanlar ko'p edi. Keyin esa uyni tomini uzatishga kirishdi va oyna pishirib oldi, qumdan oyna pishirib oldi. Keyin esa to'g'riga u osmonga qaradi va uyga qarab, keyin esa hamma yoqni tekshirdi va to'ppa-to'g'ri botqoqqa qarab yurdi. Keyin gigant Alex spawnligini tekshirib ko'rmoqchi bo'ldi. Va u hammasi joyida ekanligini bildi-da, botqoqqa qarab yurdi. Keyin oldidan bitta daraxt chiqdi. Keyin esa botqoq hamma yoqni tekshira boshladi. Va bu yoqqa bordi. Mana hamma yoqqa borib ko'rdi. Keyin esa u gigant Alexni topolmadi. Keyin to'g'riga qarab ketaverdi va oldidan gigant Alex chiqdi. Va o'yinchi darhol tez qocha boshladi va u qo'rqib ketdi va u uyiga bordi va keyin uyga borib ko'mir pishirishni boshladi va bitta 26 ta to'g'oz 27 ta taxta olib u eshigini yopdi va oynadan kuzatib turdi. Keyin esa u ko'mirlar pishgandan so'ng u fakel yasadi va u tashqarini yana bir bola tekshirmoqchi bo'ldi va hamma yoqni qaradi va to'g'riga qarab ketganda uning yonida gigant Alex chiqdi va u qo'rqib ketib uydan uzoqlashmoqchi bo'ldi, biroq lekin u uyini yonida emasdi. Keyin esa u eshigini yopdi-da, keyin oynadan kuzatib turdi. Keyin esa u nima qilishini bilmadi-da, keyin u oynadan mahkam kuzatib turdi. Keyin esa gigant Alex ko'rinmagandan keyin so'ng yana tashqariga chiqdi-da, keyin esa yana tekshirmoqchi bo'ldi va gigant Alex yo'qligini bildi. Keyin esa u hamma yoqni tekshirdi, yana bir bora botqoqqa bordi. Keyin u gigant Alex chiqqan joyga bordi va u gigant Alex yo'qolganini ko'rdi va orqasiga qaytdi. Va keyin uyga qaytaman borsa,
keyin qaytdi. Keyin esa u hamma yoqni tekshira boshladi. U Gigant Alexni pastdan qaradi va u topolmadi va keyin uyning orqasiga endi qaramoqchi bo'lganda Gigant Alex uyning orqasida turgan ekan va u qo'rqib ketdi va uydan uzoqlashmoqchi bo'ldi. Ammo lekin u uydan uzoqlashmoqchi emas. Keyin u oxiri qochdi va u uyga qaytdi va uyda esladi va u uyda fakel, ya'ni cho'millar qolib ketgan ko'rdi va ulardan fakel yasab oldi va oldidan Alex chiqdi. Gigant Alex chiqdi va qochdi, qochib ketdi. Keyin esa u daraxtlarning yoniga yashilindi. Keyin esa qochgancha boricha yugurib qochdi. Keyin esa u yana yurdi. Keyin oxiri Gigant Alex teshmoqchi bo'lib, keyin orqasiga qaytganda, keyin esa Gigant Alex ko'rsandi va u yana qo'rqib ketib qochdi. Keyin esa u yana qochmoqchi bo'ldi va yana Gigant Alex kelib turganini tekshirmoqchi bo'ldi va Gigant Alex yuzini ko'rsatdi va qochdi. Keyin esa u yana qo'rqib ketdi va u kuchi boricha yugurdi. Keyin esa u yugurdi va samonaga kelganini bilmay qoldi va u yuguraverdi va oxiri daraxtning tagida qoldi va u yana Gigant Alex yonidan kelayotganini tekshirdi. U uni ko'rmadi va oxiri u yuzini ko'rsatdi va yana qochdi. Keyin qochganidan so'ng u bitta tog'ga chiqmoqchi bo'ldi va tez yugurdi. Keyin esa u tog'ga zo'rg'a u nima qilib bo'lsa-ham u tog'ga chiqolmadi va oxiri zo'rg'a tog'ga chiqdi. Keyin esa u yo'ldan to'xtadi va Gigant Alex tekshirmoqchi bo'ldi. U orqasida yo'q edi. Keyin esa u qochdi. Keyin esa unga savonna daraxtlarning barglari to'sqinlik qildi va yana Gigant Alexni tekshirmoqchi bo'ldi va yana tekshirdi. Keyin esa u chiqmadi. Keyin u yana tekshirmoqchi bo'ldi. U yo'q edi. Keyin esa u daraxtlarning ustiga chiqmoqchi bo'ldi va chiqdi. Keyin esa Gigant Alexni tekshirmoqchi bo'ldi va Gigant Alex u yo'qligini bildi-da. Keyin esa endi ketaman deganda Gigant Alex o'ldidan chiqib qoldi.